Assalomu alaykum. Mana bugun yana bir mijozimizga mana shu oshxona mebelini olib keldik, kuhni mebelimizni. Bu ishimizni manzili o'zimizga Andijonga, Vodiyga, Bulog'boshiga o'rnatdik mana shu xonadonga. Endi mana shu ishimiz bo'ldi. Bu ishimiz akril material. Bu ishimizni birinchi razmerlari bilan tanishtirib chiqsam, bu tomonimiz o'xshi nimasi 3U qira bo'ldi. Bu xalidendigacha bu joyimizgacha 2U qira bo'lgan mana starting standgacha. 2U qira bu devorgacha kelganda bundan buyog'i 280 yopib kelganmiz. Devordan buyog'acha 280. Bu tomonimiz banda stokamiz 160 ga chiqqan, banda stokamiz 160. O'xshisi bu tomon 3U qirani. Xalidendigacha 1 metr joy tashlangan. Endi bu joyimizni mana mo'ygamiz, smistitlarimiz ham yo'lini ishlayapti. Joyda bu tepasida suv quyamiz bormi? Buni tepalariga polka ham qilib qo'yganmi? Mana o'sha moshlar ham va mushandir hammasi mana. Musul taqirlar har doim joyida mana. O'sha moshlar ham va mushandir aralaganlar ham. Qo'sh soladiganlarga esa qo'yib qo'yganmiz mana. Tayyor. Buni tortib chiqib ketaveraman. Mana yo'q. Yaxshidan qo'yilgan, buni olasan mana. Tepasida nasoslari mana hamma joyida. Endi bu joyda gaz joylashdi. Endi vitskamiz bo'lishi kerak. Hozir vitskamiz yo'l sababli qo'yib olganimiz yo'q. Vitskalarni tepalarini ham ulab qo'yganmiz mana hozir qo'yilgandan keyin yopiladi. Bu yerda mana polkalari. Hamma bu joyda mechal katta dovobkamizdan tushadi. Bu ham hozir yo'q endi qo'yilandi. Bu joyimizga mikrovalnovkamizni joylashtirdik. Mana mikrovalnovkamizdan joyda tayyor mana hamma. Mitovodni ichalar yangi. Bu yerda mana kargosi bor, mana suv shurkamiz. Mana yaxshi tomonda buni ham kattasidan. Mana bu tortib keta olaman. Bu tepasida mana ikkita polka qo'yib qo'yganmiz. Ba'zi joylarga ikkitadan polka qo'yib beramiz. Ammo tepadagi qoshlariga e'tibor bersanglar, mana tepadagi qoshlar ham oddiy qoshdan bo'lmagan, ya'ni baket qoshdan qo'yib berganmiz. Bu tomonimizdan mana ichkaridan foydalanadigan qilib qo'yganmiz bu tomonga polka qo'yib ichki tomondan ham mana endi bu tomon ham xuddi shunday burchak tomon endi bu yerga mana bu yerga gulch bilan har xil narsalar qo'ysa bo'laveradi endi o'ziga yoqqan bu joyda banda stokamiz bo'ldi keyin mevalar narsa rumkalar qo'ysak bo'laveradi lekin asosiy stolga kelsak stol ustidan tosh qilib berganmiz mana tosh qilib berganmiz koreyskiy tosh pilimchislargacha hamma yo'g'icha qo'yilgan tayyor razvedkalar ham hamma yo'q o'rni o'rnida turibdi endi asosiysi bu ishimizni narxiga kelsak narxiga bu ishimizni 1 metrini anometrini 4 million 600 ming so'mdan qaraydi deyapti mana shu joyga olib kelaylik shu ishimizni 680 joyga hisoblandi hozir albatta qilinmagan joyga pul olinmaydida bu haliendi to'ni chiqib ketgan haliendi to'ni chiqib ketganda keyin mana bu joylarni keyin mana band stokanni hisobi ozgina nimasi chiqib ketgan 680 joyga bo'ldida pulini 30 million 500 ming so'mga qilib olib kelib o'rnatib berdik endi bizni ishimizni ichida bo'ladigan narsalari shu manovi bizni ishimizda mana shu 4 million 600 ming so'mni metrini ichida bu mo'ykamiz o'zimiz qo'yib berdik lekin bu smistitlarni uy egasi o'zi olgan bizdan shu mo'ykamiz musul taqirimiz bu tepadagi sushurka qo'shib soladigan keyin bu kargosi o'zimizdan bo'ladi mana kargosi o'zimizdan bo'ldi keyin albatta kafelini o'zlari yopishtirib qo'ygan bu hop bu joyda mana banda stokamiz ham o'zimizdan bo'ldi bu mana shu banda stokalar shu aytib o'tib ketilgan narsalar ichida bo'ldi hammasi zakaz qilsanglar sizlarga ham xuddi shunaqa chiroyli qilib tayyorlab beramiz telefon nomerimiz 90 572 93 94 shunda shu nomerimizda telegram bor telegramdan yozsanglar o'zimni gruppam bor alohida shunga qo'shib qo'yaman shundan boshqacha bundan ko'ra rangi har xil fasonlarda boshqachalarini ko'rib zakaz berishinglar mumkin
Assalomu alaykum. Mana bugun yana bir mijozimizga yopishib, kuvunimga bir nob keldik mana. Sevtakamiga. Mana bu kuvunimiz rasmiyati 480 joyga bo'ldi, ofish uzunligi. Bittagidan kelsak, bu joyda hali deniga joylashdi mana. Hali deniga bor. Hali deniga tepalarini ham har tomiga mana chiroyli qilib o'rab qo'yganmiz. Tepalarda polkalar bor. Mashallah ham vaqtim chiqmadi. Lazolari ikkitadan polka qo'yib beramiz. Bu yerda bo'ykamiz, simstitelimiz, bu tepasiga mana suv surkanimiz joylashgan. Kapuzya qulog'i. Bu yerda musul taqlarimiz bor mana. Buni ham o'zi eshigi o'zi tortib olamiz. Bu yerda qosh qo'ladigan bor. Mana avvaldan o'zi tortib olamiz. Yaxshisidan bo'lgan. Bu yerda bu suv surkanimiz bo'ldi mana. Bu ham o'zi tortib olgan. Bu yonboshiga endi g'aladon qilib qo'yganmiz. Mana g'aladon. Bu yerda eshik. Bu tomonimiz esa bu tomonimiz bu 80 bo'ldi. Bu yerga bank stolga chiqarib qo'ydik. Bu yerga yevalar narxlar qo'yiladi. Bu tomoni eshik bo'ldi. Ikkalasiga ham polka qo'yib qo'yganmiz. Bu yerda ovqat qilib, bu yerga qo'yadi. O'g'lingda ovqatxona bor. Jimon taxtaga chiqar tomiga bonusiga. Bu yerga ham polka qo'yib qo'yganmiz. Narxi narsalar bo'lsa bo'laveradi. Endi tepalarda svetlari ham bor. Hozir mana hammasini kida. Endi ulangandan keyin bu ham yonadi svetlari ham hozir. Endi bu kuvunimiz bo'ldi. Razmeri aytganimda 480 bo'ldi. Bu yo'q 480. Endi bu kuvunimiz ham ichida bo'ldi. O'zimiz qilib berdik. 3 metrga 2 metr bo'ldi razmeri. 3 metrga 2 metr mana 3 ta pufigi bor. Endi bu ikkita narsa bo'ldi. Keyin 3-uchinchi narsa ham bor. Bu tashqarida perevoshkamiz bor. Eshikdan kira olishga perevoshkani qo'yganmiz mana. Mana holatda perevoshkani qo'yganmiz. Bu yerda o'tirib, patinkani yechib, ya'ni kiyib foydalansa bo'laveradi. Pastlarga patinka qo'yadigan narsa qo'yganmiz mana. Bu yerda aynilik bo'ldi. Chiqib ketganda kiyimlar to'g'rilar. Bu yerga mana tepasiga polka qilib qo'yganmiz. Keyin bu yerga vishetka qo'yilgan. Mana bu turban. Pastiga ham polka qilingan, bu yerga ham patinkalar qo'yib qo'ysa bo'laveradi. Bu yerda mana kiyimlarga vishetkalari bor mana hammasinikida. Endi mana shu bu ishchi razmeri 170 bo'ldi. 170 ga 215 bo'yin. Endi shu hozir 3 ta narsa bo'ldi. Kuhunnisi, uvologiya. Perevoshkasi bo'ldi. Endi bu narxiga kelsak, ya'ni bu narxi kuvunimizda 1 metrini, bagonometrini 2 million 700 ming so'mdan tayyorlab beryapmiz hozirgi kunda. 2 million 700 ming so'mdan. Endi bizda ichida bo'ladigan narsalar yana ishlab o'tamiz. Hozir bo'ygasi, sinistitri, sushurkasi, qo'shib soladigani bor. Bu yerda albatta supaqada qo'rch bo'ladi ichida. Keyin bunisi ham ichida bo'lgan. Qo'rch. Keyin mana banis o'lkasi ham ichida bo'ladi hozir. Mana shu ishimiz bo'ldi. Hozir endi kuvunniydi, ugoloydi, perevoshkani hammasi bo'lib 20 million so'm yo'q kerak, undan ketdi.